Toshkent viloyati hokimligi O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining viloyat filiali va viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi hamkorligida Nurafshon shahrida viloyat, tuman va shahar hokimliklari mehnat jamoalari xodimlari uchun tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Mazkur tashabbusdan ko'zlangan maqsad mehnat jamoalarida ishchanlik muhitini yaxshilash, xodimlar salomatligini saqlash, sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilishdir. Birinchi kunning o'zida mutaxassis shifokorlar tomonidan 100 nafardan ortiq davlat fuqarolik xizmatchilari sog'lig'ining barqarorligi ko'zdan kechirildi. Mavzu yuzasidan batafsil galdagi lavhada tanishing. Bugun ertalabdan Nurafshon shahri viloyat va shahar hokimliklarining barcha xodimlari birlamchi tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Mazkur tadbir prezidentimizning 2020 yil 12 noyabrdagi tibbiy profilaktika ishlarini samaradorligini yanada oshirish orqali jamoat salomatligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosiga muvofiq tashkil etildi. Bu yerda biz xos tashkilot xodimlarini tibbiy ko'rikdan o'tkazishdan maqsad ularni kasalligini erta aniqlash, ularning sog'lig'ini tiklanishda kerakli tavsiyalarni berish, profilaktika tashkilotlarini o'tkazish uchun tashrif buyurganmiz. Tashkilotda ishlovchi har bir xodim ish jarayonida o'z sog'lig'iga vaqt ajratolmasligi, poliklinika o'z vaqtida murojaat qilmasligi mumkin. Yoki o'z vaqt ovqatlanmaganlik hisobida oshqozon-ichak traktida shikoyati yoki boshida og'riq bo'lishi mumkin, qon bosimini ko'tarilishi mumkin. Bu tibbiy ko'rikdan maqsad mana shularni erta aniqlab, ularga to'g'ri tavsiya berish. Невропатолог, терапевт, клиник лаборатория, УЗИ, ЭКГ, стоматолог ва кардиолог кабы жамы 14-та юнальштеги мутахайсилар томонидан тибби тахлиллар отказалды. Озаро мулоқатларда зару тибби маслахат ва тавсиялар берилди. Иш билан болиб, шифоханаларга боришга вақт ажратолмасдик. Бугун эса буни акси бўлди. Ишхонамизга шифокорлар ташриф буюришиб, ҳар битта hamkasbimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. Ushbu tashabbus men uchun ham anchagina qulayliklarni olib keldi. Buni natijasida anchagina vaqtimiz tejalib, o'zimiz sog'lig'imizni qay darajada ekanligini bilib oldik. Endilikda joylardagi barcha tashkilotlarda korporativ madaniyat va sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish maqsadida davlat fuqarolik xizmatchilari boshqa ishchilarni sog'lomlashtirish borasidagi ishlarni izchil amalga oshirish rejalashtirilgan.